Kasb bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Qolaversa, o'zimiz mana beshta sektorimiz nomidan, sektor rahbarlarimiz nomidan, qolaversa, barcha jamoamiz nomidan albatta, hurmatli tibbiyot xodimlari, aziz insonlar, mana shunday kunlarni yetkazganiga shukurki, sizlar bilan birgalikda, mana shunday ulug' kasbni egalari bilan birgalikda shu kunlarni ko'plab nishonlash nasib qilsin. Albatta, agar tibbiyot xodimlarini e'tirof etsak, tilga olsak, bu yerga juda ko'plab, mana shu denovimizni denov qilgan, tibbiyot tizimini bugungi kunda obro'yiga obro'y qo'shib, umuman tibbiyot sohasiga qo'llarimiz, insonlarimiz, veteran tibbiyot xodimlarimiz kelishgan, tibbiyotni egalari, tibbiyotni kasbni mana shu qirlari kelishgan, mana oqsoqollar o'tiribdi, ularni ko'rib ham xursand bo'lyapmiz. Mana juda ko'plab bugun denovni denov bo'lishiga.